Charchadim. Nima ish qilim deyman. Sizlarga parti uyushtiraman, parti qilaman deb yomon qiyin narsa ekan. Mas'uliyati og'ir. Bir ishni boshlagandan keyin, oy, bitta kofecha damlay. Oy. Shu lyustramdan uyalaman, to'g'risini aytay sizlarga. Ko'rinmasin deyman, lekin вечно ko'rinib qolardi. Mana oshxonamni lyustrasini ko'rsatay. Mana. Зато yorug', oshxonamiz yorug', quyoshday porlaydi. Buni qo'yishimizni tarixini aytib beray hay birinchi. Bu o'zi lyustra bor edi. Bu yerga ovqatlanib o'tirsak, haliyam Xudo asragan. Muhammad shunday turib ketsin, bu uzilib pastga tushdi-ku. Keyin dadasi buni katta, nima deydi, lampani o'zi magazinimizniki bu. Shunaqa keltirib o'rnatib qo'ygan, sani videolaringga yorug' ko'rinsin deb. Shu bilan lyustramizni yoqib qo'yaveraman.